Mana jonim san bilan gaplashib ko'chani boshiga ham chiqib oldim. Endi taksi ishlab yurib ketaman. Ertaga kelaman, xo'pmi, uxlagin. Chinozorda ham turadimi? Taksi! Voy devush, qayerga ketyapsan, toycho? Assalomu alaykum, Qoraqamishga o'k. O'tir, o'tir. Oyog'ing tozami? Ha, top top toza, top toza, ketdi o'k. Mahallamda nima qilib yuruding kech bo'lganda? Aylanib keluvdim, o'k. Mana shu mahallada turasiz, mana shu mahallada. Mana shu mahallada katta bo'lganman, ukam. Qanchada yetib boramiz Qoraqamishga, o'k? Qayerga shoshilyapsan, ukam? Borasan mahallanga. 15 minutdan keyin. Ukam, mana Qoraqamishga ham keluv. Qayerga edi Qoraqamish ukam? Qaqshosh bo'lsam, ukam, mahallaga kirib bo'ldingiz, o'sha kalamniz. Mana shu Qoraqamish, mana mahallam bo'ladi, ukam. Yaxshi akala boraveritdi. Uni mana afsujdena qo'ysa, akalada bu tog'ona bog'onada o'tirib qo'yganmida, akala deysan, o'zingdan o'zing. Yo, yo, aka, yo, yo. Mashitda tushib qolamanmi? Bo'ldi, bo'ldi, aka. Ha, aka. Pul beraysizmi? Mendan pul so'rayapsan, ukam. Yaxshi bollarga salom deb qo'y. Bollar, bollar, tanishma. Anaso, akim bilan ko'rishgani keldim. Chutki gaplashaman. Bo'pti. Ana kar-kar taksi suvmami? Nima yoqqa ke? Assalomu alaykum. Seni qatti ko'rganman, toycho. Kimdir bilan adashtiros menimcha. Menga qara, singlim bilan gaplashayotgan ekansan deb eshitdim. Mana shu mani mahallam bo'ladi. Chirozorda katta bo'lganman. Bitta uni buklab qo'ymasimdan akkuratni yo'lliga o'xshab sovchi qo'yasanmi yo'mi? Qo'yaman, qo'yaman, sovchi qo'yaman. Oke, o'shanchun gaplashgani keluvdim o'zingiz bilan. So, menga qara, hamma narsa dastkanalni hal bo'lmaguncha ko'cha kuyda ko'rish yurmalaring, tushundingmi, toycho? Bo'l, bo'l, tushundim. Ketsam bo'ladi, men ozgina shoshotdim, deyman. Mahallangga men tashab qo'yaman. Chinozor rabollari dobri bo'ladi. Tushollimga. Voy! Qoraqamchi-ku bu. Qayerga keldim deb o'ylading? Tisala to'sh mashinadan. Sening bilan gaplashayotganimdan xabaring bormi sani? Bildim, bildim. Qoraqamishda shundoq kuyovim bor ekan, bilmay yurgan ekan. Nima san hamma narsani bilib yurishing kerak? Nima issiq varmisan san shunaqa? Bu Qoraqamish bo'ladi ukam. Bu yerda qamas televizorni bo'ldi. Sevib qoldimi bo'ldi, tars etib uylanib yuradi. Noto'g'ri ko'chada yurishi yo'q, tushundingmi? To'g'ri, to'g'ri aka. Nima to'g'ri, noto'g'ri san qilasanmi? Sen nima test markazimisan san? Siningga salom aytib qo'y, kech payt ko'chada yurmasin. Xo'p. Ikkinchi marta duxumni oldi-yu mana. Bolla, bolla, tanishma.